Mana modelni ham bitta ko'ringlarchi, mana. Yelkalari reglan, jimpillarimiz, materiallari momiq, yenglari дублёнка, juda ham zo'r qilib ishlab qo'ygan. Mana ikkovi yengi ham дублёнка. Uch xil rangda bo'ladi, молочный, qora, oq. Qorasini ham bitta ko'ringlar. Uzun kaltaligi, keng tolligi, oldida cho'nchaklari bor, oldilari замой, ikki qavatligi. Maza qilib kiyib yuborsanglar bo'laveradi. Kir mashinaga ham bitta tiqib yuboraverasiz. 5 soat, 6 soat aylanib yotib ham hech narsa bo'lmaydi model. Issiqligini endi вообще qo'yaverasiz. Issiqligi zo'r. Modeli ham yangi model. 2026 devorsa ham bo'laveradi bu modelni. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qorasidan ham bor, oqidan ham bor, молочный sidan ham bor. Dona oluvchilarga доставка lar ham bor. Доставка qilib, butun respublika bo'ylab, viloyat, shahar uyigacha доставка qilib jo'natib berilinadi. Xudo xohlasa, bexijolat model, maza qilib kiyib olsanglar bo'laveradi. Layk bosishni unutmanglar. Kim jimpir oqtarayotgan bo'lsa, sekin jo'natib berasiz. Sog' bo'linglar.